Mana ustaga olib keldim. Bor, jo'rang ikkoving shag'al olib ketasiz tez. Ko'rdingmi, ana prorabni faqat ikkovimiz ezib ishlatyapti. Haliyam prorab qo'lni qara, orqaga raislardek qildi. E, haqiqatdan jo'ra, qara, hammasi gavdali gavdali. Ikkovga borkan eng og'ir ishlab beryapti. E, men ketaman mana shu oxirisi. Ey, ketib qayerga ketasan? O'zi yarim kun ishlab qo'ydik-ku. E, pulni olaylik, keyin kechga birdan ketamiz. Tushundingmi? Katta katta shag'al qolmadi menda, nima qilyapsan? Ey, jonga tegdi ana shu prorab. Ko'tar ketdik. Tez tez bo'l. Qara jo'ra, bizdan og'ir og'ir ishlar qo'yib qo'yibdi-da. Endi tosh uzatyapmiz. Hozir shag'al qoritadi. E, ketaman men. Qachongina soat 6 bo'lar ekan, ha? Toshni bo'ldingmi? Shag'alni qor endi. Qara jo'ra, bizlar qiyin ishga qo'yib qo'yib o'zini qara, suv suv yeb o'tiribdi. Usta bova, bitta mana qo'lini ko'rsating-da. Qo'limga nima qilibdi? Ya bitta ko'rsatish ko'rgim keldi-da. Ko'rdingmi jo'ra, qo'lni kattaligini? Shu uchun ham bizlar oshga to'ymay qoldik-da.